Garang o'ynashni bilmaydi. Bo'ytamirsan ko'zimni qishaman. Qanaqa sheriksan? Sandan yaxshi o'ynayapman. Kim spor o'ynaysan? Birga bir o'ynaysan, o'yin tikka olasanmi? Kim o'ynaymiz? Qo'y, yutqizasan. Kim spor? Kim spor o'ynaysanmi? Duxing yetmaydi. Rahmat aka. Va mehriboncha. Bunga pul berman, bu mashinalik bu. Ha, unaqa bo'lsa kerak, e? Kim spor o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Spor o'ynaysan, bu nogiron emas bu. Yo'q, e? Yo'q, kim spor? Mana ishonmaysan. Kim spor? Men bo'rishi. Rostdan ekan bu. Yani akani qara, figurani yomon chiqasizmi? E, ukoldan chiqargan ichi ximikat shunday. Ukol emas, u jinni bo'lma. Spor o'ynaysanmi? Ukoldan chiqargan. Uyingda o'ynaysanmi? Spor o'yn. Ichi po'k buni. Po'k buni ichi, mana ishonmasang qara, po'k. Hamma joyi po'k. Что-то не то? Что-то кто? Ukol emasmikan? O'ziniki. Aka, bu qo'lmi, bu kuvaldami? Mana bolam, mana shu qizda, mana qara. Qara oydakkina. Yo'q, men bu qizga uylanmayman. Voy, nega? A bu 3 ta 4 tasi bilan yurgan o'zi ko'zim Voy bilan ko'rgan. yurmagan, yurmagan. Spor o'ynaysizmi? Mana shu tillajda o'ynaysizmi? Voy, o'ynayman, spor o'ynaysanmi? O'ynaysizmi? O'ynayman. Давай, o'ynaysiz. Tan oling, yurgan kishisiz, ayting, мужик bo'y. Remantadami? Va mana shu sifat pechenesi zo'r chiqyapti, ha? Trendda bu o'zi. Shu Dubayda chiqyapti. Yo'q, o'zimiz Toshkentda blogerlar reklama qilyapti-ku. Kes spor o'ynaysanmi? Dubayda chiqyapti. Mashinangda o'ynaysanmi, мужик? E, spor o'ynama, zavod. Давай o'yna, мужик bu. Qo'y, sporlashma. Kes sen o'ynaysanmi? Uyingda o'ynaysanmi? Sen aralashma, tushundingmi? Qaysi biring duxing yetadi? O'ynaysanmi spor? Bobur, yaxshimisan? Ya, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Yuribsanmi? Sporlashib. Ha, yo'q, e. Menga qara. Mana sporlashishlaring bor-u, bir kun boshingni yeydi. To'g'ri aytasiz aka. Qaytib spor o'ynaganim bo'lsin. Sen aytaverasan ham, qaytaverasan ham. Spor o'ynaysizmi, qaytib o'ynamayman? Spor o'ynaysizmi? Uyingizda o'ynaysizmi? Yo, мужик misiz? Qo'y!